hamda Bulova. Yo'nalishlarda jamoaviy bellashuvlarning kvalifikatsiyasi davom ettiriladi. Ikki guruhga bo'lingan holda jamoaviy kurash o'tkazilyapti. Biz esa yana gilamga qaytamiz. Natalia Gaudio, braziliyalik sportchi 4-chi raundni lenta bilan yakunlab beradi. 28 yoshda. Natalia Gaudioning chiqishiga e'tibor beradigan bo'lsak, albatta xoreografiya tomonidan ancha yuqori darajada namoyish etib beryapti, ya'ni bejizga emas. Uning xoreografi taniqli mutaxassislardan biri Anna Bessonova hisoblanadi, ukrainalik taniqli sportchi. Hozirgi kunda esa xoreograf sifatida ishlayapti. 36 yoshli mutaxassis Olimpiadada 2 marotaba bronza medalni qo'lga kiritgan, 5 karra jahon chempioni.